Biza demak, oglavleniya, ya'ni o'sha muntarijani ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Muntarijani qilish uchun demak biza hozir bu yerda taxminiy matn berilgan va o'sha matnni ustida demak sarlavhasi turibdi. Biza demak o'sha sarlavhani demak muntarija holatiga keltirib olishimiz uchun biza gilamli bo'limida, mana bu gilamli bo'limida biza bu yerda zagolovka 2 degan qismini olib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biza o'sha zagolovka orqali biza demak muntarija qilib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Birinchi bo'lib biza dasturlashni belgilab olamiz, ya'ni qoraytirib olamizda. Biza bu yerda zagolovka 2, mana e'tibor beringlar, zagolovka 2 turibdi. Zagolovka 2 ni qo'yib oldik va biza endi bu yerda sal matnni kattalashtiraman. Matn